Bo'lishi mumkin. Bizning yonida uchta mahalla bor, ya'ni bu hozir qurgan joyimiz oldin сельсовет markaz bo'lgan, hurmatli prezident. 1-yilda qurilgan, juda yomon ahvolda, poli ham, потолок i ham hech narsaga yaramaydi. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mahalla. Mani bu yerga olib kelmaydi, o'qib mana ko'rganim yo'llarni qara, atrofni qara, mana biz maqtanib Namanganda chiroyli Namangan gullar shahri qilyapmiz, bu yerchi, bu yer qachon gullar shahri bo'ladi? Nechta mahallang bor? 54 ta mahalla. Nechtasi shunda? Hozir 4 ta mahallani ro'yxatga olganmiz, og'ir mahallalar bo'yicha. Viloyat hokimiga topshirib, bugun qaror qabul qilasan. Rayoningga hokimi kelib mana shu yerda yotadi. Hamma Namanganda atrofida yuradi. Bu yerdagi odamlar odam emasmi? 3000 ta ish joyi qilsak bo'ladi, ana shu oshpazxona, to'garaklar hammasiga odamlar ishlaydi. Bemalol qaytarib olib kelsa, qancha kambag'al bor? Hozir mahallada 93 93 ta kambag'alim bor. 7 yillik tashkil qilib berdingiz, rahmat. O'sha bo'yicha mana endi 7 yillikda man sizlarga oylik olyapsiz-ku, yo olmayapsizmi? Olyapman. Harakatlaring sizlarda boshqacha bo'ladi, odamga yaqinlashasizlar, xalq bilan davlat orasida ko'prik bo'lasizlar deb harakat qilganman. Shuning uchun mahalla yettiligi deb mana hammani gapiryapsiz. Bu yerda qandaqa yettilik? Qani yettilik? Hozir mana tadbirkorliklarni rivojlantirsak, Xudo xohlasa siz yoningizga va'da beramiz. Biz kambag'allikdan xoli hududga aylanamiz, Xudo xohlasa. Bilasizlarmi, bundaqa joylarimiz bizga yarashmaydi, barakamiz ketadi. Ota-bobomizga ham, Namanganga ham, urf-odatimizga ham, o'zligimizga ham yarashmaydi bu joylar. Bugun mana Namanganga kelib, yangi-yangi rejalarni, masalalarni, Namanganda mana shu odamlarni rozi qilish, qadrlarini ko'tarish, qilgan ishlarimizni yakun qilib, yangi rejalarni qilishga kelganmiz. Mana sizlarning mahallalaring tovus ostida juda rivojlangan bo'lib ketgan ekan. Mana mahalla raisini binosini ko'rdim, joyini ko'rdim. Shuning uchun bugundan boshlab mahalla o'zgaradi, mahallani atrofi ham o'zgaradi, nomini ham o'zgartiryapman. Sho'r ariq bo'lmaydi, yangi Namangan mahallasi bo'ladi. Sizlar rozi bo'lasizlarmi? Katta mablag' berdim, 10 milliard so'm, juda katta loyiha qilib, loyihalarni sizlar bilan bamaslahat qilib, sizlarga joy bo'ladi, dam olishlaringga, bolalaringga o'qishlaringga, tibbiyot ham o'zgaradi, maktab ham o'zgaradi. Rahmat, umringiz uzoq bo'lsin. Doimo baxtimizga sog' bo'ling, ilohim. Siz bor yurtimiz tinch. Hammamiz yaxshi, Allohga shukr. Ha, ilohim, ilohim. Sizlarni mana ko'rganimdan xursandman. Biz ham juda xursandmiz. Hamma o'tib ketaylik dedim, man sizlarni ko'rmadim. Rahmat sizga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi yetib.